yo'q deb bo'lardim mehringiz bunchalaroq o'zga yurtlarda ishlardim yurardim sizdan yiroq mehringizni qadriga o'shanda yetdim ona nega bu qadar mendan uzoqlab ketdingiz ona musofirchilik og'ir mehringizni eslayman yengallar ekan ovozingiz qo'ntayman oqshomlari so'rida hovlimizni to'g'rida qilasiz nolalar qo'lingiz duoda sizning duolar sabab men ham tinch yuribman dadamga salom ayting sizlarni sog'inganman yoshlikdagi sho'xlikda bilmay qilgan xatolar nojo'ya gaplar uchun kechiring meni ona qorong'u xona jimjit eshitmaydi meni kimsa dardimni sizdan boshqa eshitmas biror kimsa xudo bergan jannatim hayotdagi davlatim siz mening boyog'im sizdur mening jannatim quyosh olsa ham debdi u meni qizdirmaydi ona sizni sog'indim mehringiz quyosh menga bu dunyoda kuchliman faqat ona siz uchun jannatim siz uchun